Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. Bugun futbol ko'rsatuvi efirda. Ha, bugun futbol kuni. Millionlab futbol ishqibozlari O'zbekiston milliy terma jamoasi ishtirokidagi uchrashuvni bugun kuzatib boradi va terma jamoamizga ishqibozlik qiladi. Jahon chempionati 2022 ikkinchi saralash bosqichi doirasida mamlakatimiz terma jamoasi navbatdagi tur doirasida Paxtakor markaziy stadionida Falastin futbolchilariga qarshi bahs olib boradi. To'g'ri, bir necha kun muqaddam 15 noyabr sanasida saudiyalik futbolchilarga qarshi kechgan bahsda so'nggi daqiqalarda o'tkazib yuborilgan gol evaziga vakillarimiz alamli tarzda mag'lub bo'ldi. Hozir juda ham ko'pchilik ana shu mag'lubiyatdan chiqib keta olgani yo'q. Ammo futbolda har doim g'alaba va mag'lubiyatlar yonma-yon bo'ladi. Jahon chempionati saralash doirasida oldinda muhim uchrashuvlar bor ekan, biz har qanday vaziyatda milliy terma jamoamizni qo'llab-quvvatlab borishimiz kerak. Zero bu bizning terma jamoamiz. Demak, bugun yigitlarimizga faqat va faqat omad tilaymiz. Qadri futbol ishqibozlari uchrashuv oldi jarayonlari bilan sizlarni yaqindan tanishtirib borish maqsadida deyarli bir soat oldin uchrashuv oldi ma'lumotlarni e'tiboringizga taqdim etamiz. Studiyaga mehmon taklif etganmiz. Bugungi dastur davomida menga suhbatdosh sifatida O'zbekiston milliy terma jamoasida juda ham ko'plab uchrashuvlar o'tkazgan sobiq futbolchi, hozirda murabbiylik faoliyati bilan shug'ullanayotgan Baxtiyor Ashurmatovni taklif etganmiz. Baxtiyor aka, avvalambor xush kelibsiz. Assalomu alaykum, rahmat. Baxtiyor aka, Falastin terma jamoasi bilan o'zbekistonlik futbolchilar unchalik ko'p o'yin o'tkazmagan, lekin aynan bu ikki terma jamoa ishtirokidagi dastlabki rasmiy uchrashuv Jahon chempionatlari saralashida bo'lib o'tgan ekan. 2006-yilgi Mundial saralashida Toshkentda o'tgan ilk o'yinda tarixiy bu terma jamoalarning birinchi bahsida siz birinchi golga mualliflik qilgan ekansiz. Keling, o'sha suhbatimiz avvalida ana shu golni bir esga olsangiz. O'zbekiston avvalambor assalomu alaykum aziz futbol muxlislari, bugungi o'yinda hammalaringizga xush kayfiyat tilayman, futbolchilarimizga omad tilayman. Men o'ylaymanki, bugungi o'yinni chiroyli yakunlashadi va muxlislar oldi yuzlari yorug' bo'ladi. Falastin bilan o'yinni eslaydigan bo'lsak, O'zbekiston terma jamoasi tarkibida 55 ta o'yin o'tkazgan bo'lsam, o'zi atigi rasmiy o'yinlarda bitta gol kiritgan ekanman. Shu golni ham Falastin terma jamoasi tarkibiga kiritgan ekanman. O'sha o'yin esimda, biz 3-0 hisobida g'alaba qozongandik va gollardan birini burchak to'p kiritilgandan keyin Viktor Karpenko burchakdan to'p oshirib bergandi va boshim bilan darvozaga kiritgan edim. Shu sababli men o'ylaymanki, bugun ham yirik hisobda chiroyli g'alabaga erishamiz deb o'ylayman. Bu ikki terma jamoa ishtirokidagi javob o'yinida ham xuddi shunday 3-0 hisobi qayd etilgan. Baxtiyor aka, bejizga aynan Falastin terma jamoasi haqida suhbatimizni boshlamadik, chunki hali dastur davomida milliy terma jamoamizni Saudiyaga qarshi uchrashuvi haqida, umuman mana bu o'yinga tayyorgarlik jarayonlari haqida gaplashishga ulguramiz. Falastin jamoasi futbolida keyingi yillarda katta yana o'sish kuzatildi. Osiyo Kubogi musobaqalarida bu terma jamoa qatnashdi. Umuman siz o'ynagan o'sha Falastin terma jamoasi bilan hozir Jahon chempionati saralash davomida ko'rsatgan o'yini bilan taqqoslab qanday farqlarni aytgan bo'lardingiz? Shu Falastin terma jamoasi tarkibini, avvalgi tarkibi, hozirgi tarkibini taqqoslab o'tishdi. O'zim ham xohlagandim, chunki biz o'ynagan paytda Falastin nisbatan kuchsiroq desak ham bo'ladi. Balkim jamoaviy o'yin ko'rsatishda, tartibli o'yin ko'rsatishda ularda qandaydir muammo bor edi va bitta gol kiritganimizdan keyin biz osonroq nisbatan o'ynagan edik. Hozir esa Falastin terma jamoasi oxirgi yillarda terma jamoasi kuchayib bormoqda. O'yinchilar, chet ellik o'yinchilar mahalliylashtirilmoqda. Shuni hisobiga Falastin jamoasining o'yini kuchaymoqda. Men o'ylaymanki, hozirgi raqibga nisbatan hurmatsizlik qilmasligimiz kerak va bugungi o'yinga futbolchilarimiz jon-jahdlari bilan g'alaba uchun kurashishlari kerak va shundagina muxlislar xohlagan g'alabani taqdim etishlari mumkin bo'ladi. Taqqoslaydigan bo'lsak, hozirgi Falastin nisbatan kuchliroq. Birinchi kurg o'yinida ham biz bunga amin bo'ldik. Juda ham tartibli o'yin namoyish qildi. Himoyaviy o'yin namoyish qiladi va qarshi hujumlarda juda ham xavfli. Jamoa tarkibida juda ham kuchli hujumchisi bor. Shu sababli bugun himoyachilarimiz juda ham ehtiyotkorroq bo'lishlari kerak. Hujumchiga nisbatan tajovuzkorroq futbol ko'rsatishlari kerak. Va men o'ylaymanki, shundagina biz ijobiy natijaga erisha olamiz. Rahmat, Baxtiyor aka. Bilasizmi, aynan mana shu terma jamoani
O'zbekiston va Saudiyaga qarshi uchrashuvlarda ochko to'plaganligini o'zi ham jamoaning salohiyatidan darak beradi. Lekin shu bilan birgalikda qadri futbolchilari mana shu terma jamoani ko'pchilik uchun notanish tomonlari bo'lishi mumkin. Hozir bizda aynan raqibni tanishtiruv sahifasi bor. Ana shu sahifani ko'rib olsak, keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Bu manzara Baxtiyor aka albatta ko'pchiligimizni xafa qilgandi. 5-sentyabr sanasida bo'lib o'tgan uchrashuvdan keyin terma jamoamizda juda ham ko'p narsa o'zgardi. Vadim Abramov milliy terma jamoamiz bosh murabbiy etib tayinlandi. Albatta tarkibda ham juda ham ko'plab o'zgarishlar ro'y berdi. Hozir himoya markazida sizning jiyaningiz Rustam Ashurmatov deyarli Abramov jamoani qabul qilib olgandan keyin asosiy tarkib futbolchisiga aylandi va so'nggi turda Odil Ahmedov ham milliy terma jamoa safida Qirg'izistonga qarshi uchrashuvda endi sinov tariqasida himoyaga o'tkazildi. Aslida Qatar 2011da ham Odil himoyada to'p surgandi va Saudiyaga qarshi ham himoyada to'p surdi. Demak, himoya vakillarini o'zgarishi terma jamoamiz uchun Yaman hamda Singapurga qarshi bahslarda muammolar ko'rinmagan, ammo Saudiyaga qarshi uchrashuvda futbolchilarimiz mag'lub bo'ldi, 3 ta to'p o'tkazib yubordi. Umuman terma jamoamizni Saudiyaga qarshi o'tkazgan o'yin haqida, mag'lubiyatning sabablari haqida nimalarni aytgan bo'lardingiz? To'g'ri aytdingiz, biz uchun yoqimsiz bo'lgan lavhalarni ko'rdik. Muxlislarning ham yarasi yangilangan bo'lsa kerak, chunki Falastin bilan bo'lgan o'yinda O'zbekiston eng muvaffaqiyatsiz o'yinlardan birini o'tkazgandi va o'sha o'yinda mag'lubiyatga uchragandik. Shu sababli bugungi o'yinda ham revansh ishtiyoqida chiqishadi deb o'ylayman futbolchilarimiz. Saudiya Arabistoni bilan bo'ladigan o'yinga kelsak, Abramov, Vadim Karlench bosh murabbiy bo'lganidan keyin himoyachilarni o'rgatishiga sabab men o'ylaymanki, uni o'yin uslubi Ektor Kuperning o'yin uslubidan farq qilishida, chunki Karlench ko'proq qisqa paslar orqali to'p nazorati orqali o'yinni tashkillashtiradi va shunga monand himoyachilarda ham tanlashga harakat qilgan. Odil Ahmedovning himoyaga tushirilishi ham shu sabablardan biri, chunki Odil Ahmedov himoyadan hujumchilarga to'pni yaxshi yetkazib beradi, himoyadan chiqishda juda ham faol ishtirok etadi va Odil Ahmedov orqali o'yinni tashkil qilishimiz mumkin. Shu sababli men o'ylaymanki, Odil Ahmedovni himoyaga qo'ydi. Rustam Ashurmatovga keladigan bo'lsak, Rustam Ashurmatov futbolchi sifatida oxirgi paytlarda o'sishga erishdi. Koreyaning Jwangju komandasi bilan birinchi o'rinni qo'lga kiritdi va Oliy K ligasiga chiqdi. Bu o'yinda himoyadagi bo'lgan xatolarga sabab sifatida men o'zim himoyachi bo'lganman. Bir ikkita misollar keltirib o'tishim mumkin. Odil Ahmedov va Rustam Ashurmatov juftligi birinchi marta maydonga birgalikda chiqishdi. Keyingisi Rustam Ashurmatovda balkim xalqaro o'yinlardagi mahorat yetishmaganligi, bunday jo'shqin atmosferada shunchalik ko'p muxlislarimiz bo'lgan o'yinda o'yingohda balkim o'ynamaganligi sabab bo'lgandir, lekin aytaylik o'sha penalti bilan bo'lgan vaziyat va yana bitta darvoza bilan kelishmovchilik bo'lgan vaziyat futbolchini butunlay aytaylik saviyasini tushirib qo'yishiga yoki muxlislarni nazardan qolishiga sabab bo'lmasligi kerak. Men o'ylaymanki, Rustam Ashurmatov kelajakda O'zbekistonning eng ishonchli himoyachilaridan biri bo'ladi. Men unga murabbiy sifatida ham, uni yaqin insoni sifatida ham ishonaman va muxlislarni mehrini yana qaytadan qozona oladi. Futbolda shunday ibora bor: o'yinchining, futbol jamoasining, murabbiylarining hayoti o'yindan o'yingacha. Xudo xolasa bugungi o'yinda yigitlarimiz, nafaqat himoyachilarimiz, butun jamoamiz muvaffaqiyatli o'tkazishsa, muxlislarimiz qalbidagi alam asta-sekin unutila boshlaydi va quvonch, xursandchilik uni o'rnini egallaydi va qayta ishonchli o'yini bilan jamoamiz, muxlislar ishonchini qaytarib olishlari mumkin bo'ladi. Baxtiyor aka, bilasizmi, Saudiyaga qarshi uchrashuvda futbolchi bozorida ikki xil taassurot uyg'ondi. Birinchi taassurot shundaki, ijobiy, ya'ni Abramov hujumkor futbolni targ'ib qiladi va o'z o'yin uslubiga ega. Ayniqsa o'sha jo'shqinlik, siz aytib o'tgan o'sha maydondagi atmosferani futbolchilarga ham o'tkaza oladi. Aytmoqchimanki, doim
kuchli terma jamoalarga qarshi ham qo'rqmasdan tavakkal qila oladi. Oldingi o'yinda tarkibda ham bir qator yoshlarga o'rin ajratdi. Boyagi fikringizdan kelib chiqib savol bermoqchi edim. Nafaqat Rustamni, masalan, Qodirqulov, Doston Hamdamov bilan Shomurodov aytaylik, xalqaro o'yinlarda, jahon chempionati musobaqalarida ham o'sha Rustam Ashurmatov ham turli yosh toifasida ishtirok etgan, lekin milliy terma jamoada o'yin bu baribir boshqacha. Bosh jamoaga Shomurodov ko'nikib ketdi, u Osiyo Kubogida ham qatnashdi, Doston ham aytganingizdek, Rustamda bu jarayon biroz kamroq edi. Shu bilan birga Baxtiyor aka hozir stadiondagi voqea bilan ham muxlislarni yaqindan tanishtiramiz. Keyin mana shu joydan suhbatimizni davom ettiramiz. Demak, hamkasbim Murodbek Rizayev Paxtakor markaziy stadionda o'yin atrofidagi jarayonlar, stadiondagi muhit, atmosfera haqida muxlislarga ma'lumot berishga tayyor. Assalomu alaykum Murod aka. Marhamat. Assalomu alaykum qadrli futbol sevar do'stlar. Biz Paxtakor markaziy stadionidamiz. Yana bir necha daqiqalardan so'ng O'zbekiston va Falastin terma jamoalari o'rtasidagi uchrashuv boshlanadi. Albatta, barchamizning diqqat e'tiborimiz mana shu o'yinga qaratilgan va birinchi navbatda albatta sizni mana shu stadionga tashrif yurayotgan muxlislarning soni qiziqtirsa ajab emas. To'g'ri, Saudiya Arabistoni terma jamoasi bilan bo'lgani kabi bugun muxlislarning soni unchalik ham ko'p emas, lekin hali ham biz umid qilib turibmizki, muxlislarning tashrifi davom etadi va albatta ularning daldasi bugun qaysidir ma'noda futbolchilarimizga baribir qo'l keladi. Lekin ikkala terma jamoa a'zolari mana yashil maydonda hozir tayyorgarlik ishlarini olib borishyapti. Uchrashuvdan oldingi so'nggi mashg'ulotlarda ishtirok etishyapti. Albatta, o'ylaymanki, bugun O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zolari o'sha xatolardan to'g'ri xulosa qilishgan deb hisoblaymiz va shu maqsadda biz yonimizga barchamizga yaxshi tanish bo'lgan Azizbek Haydarovni chaqirganmiz. O'zbekiston milliy terma jamoalar bo'limi rahbari Aziz Haydarov hozir bizning yonimizda. Azizbek, mana siz terma jamoa bilan mas'ul shaxslardan birisiz. Umuman Falastin terma jamoasidan bo'lgan o'yin hali muxlislarning yodidan chiqmagan. O'sha mag'lubiyatdan qanchalik xulosa qildingiz va bu uchrashuvga qanchalik tayyorgarlik ko'rilganligi borasida savol bermoqchi edim. Assalomu alaykum avvalambor hamma muxlislarimizga, bizni kuzatib borayotgan futbol ishqibozlariga. Daholisi bugungi o'yinda ularga xursandchilik taqdim etamiz deb umid qilaman. Daholisi gap shundaki, bergan savolingizga keladigan bo'lsa, Falastin terma jamoasi hali ishqibozlarimizni eslaridan chiqmagandir o'yinlari. Biz 2-0 o'sha yerda yutqizdik. Men bevosita o'yinni o'sha yerda o'zim kuzatdim tepadan. Ajoyib jamoa, jangchi jamoa. Bularni hozir yaxshi futbol o'ynayapti, yomon futbol o'ynayapti deya olmaymiz. Chunki o'sha Saudiya Arabiston bilan ham necha o'ynashdi. Hamma o'yinlarini kuzatdik. Faqatgina o'yin nimasi biz bilan o'ynagan va shundan kelib chiqib, xudo xolisa bugun harakatlanishga harakat qilamiz. Juda ham yengil o'yin bo'ladi deb ayta olmayman. Men o'ylashimcha og'ir o'yin bo'ladi, lekin xudo xolisa yigitlarimizga oxirgacha ishonamanman va muxlislarimizdan chorlab qolaman, chunki futbol faqat muxlislar uchun o'ynaladi. Buni futbolchilar ham yaxshi bilishadi. Ming bor ulardan hammalarga uzr so'raymiz, chunki ular xohlagan narsani biz qila olmadik. Hammalardan uzr so'raymiz, sizlarni chorlab qolamiz stadionga, boshimizni baland ko'tarib, chunki biz futbolchilarni sizlarday muxlislarimiz bor, sizlarday ishqibozlarimiz bor, biz xursandmiz juda ham. Azizbek, yana bir savol tug'iladi. Mana endi bundan buyog'iga albatta bu juda ko'pchilik futbol ishqibozlarimizni ham qiziqtiradi. To'plar nisbatiga ham e'tibor beriladi. Ya'ni biz to'plar nisbatini ham yaxshilab olishimiz kerak. Bu borada qanday e'tibor qaratilyapti o'yinga yoki bugun har qanday hisobdagi g'alaba zarurmi? To'plar nisbatiga ham e'tibor qaratiladi, lekin avvalambor men o'ylayman, biz g'alabaga erishishimiz kerak. Hozir to'g'rirog'ini aytganimizda qiyin mag'lubiyatga uchradik, juda ham psixologik anaqadan yamadan chiqib ketishga urindigam deb aytsam bo'ladi, chunki bolalar hammasi yana yaxshi holatda va bugungi o'yinga tayyor. Men o'ylaymanki, gollar nisbati ham bunga e'tibor beramiz albatta, lekin hozir birinchi o'chirtma o'ylayman,
jamoamizni 3 ochkoga ega chiqishimiz kerak. Milliy terma jamoamiz bugun g'alabaga erishib, muxlislarimizga, el yurtimizga o'sha qimmatli 3 ochkoni taqdim etish kerak. Tushunarli. Azizbek, endi mana hozir tarkibdan muxlislarimiz xabar topishdi. 3 ta o'zgarish. Ikrom Aliboyev asosiy tarkibda, Alek Zateyev va Islom To'xtaxo'jayevlar. Mana shu o'zgarishlar nima bilan bog'liq va shu haqda ham to'xtalib o'tsangiz, bugungi mana shu tarkib va chiziqlar borasida. Bu o'zgarishlar o'sha murabbiylarni o'ylashidan, qarashidan va o'ylaymanki, qaysi futbolchimiz hozirgi kunda tayyor bo'lsa va o'z planlarimiz bor, birinchi taym, ikkinchi taym degan narsalar. O'shanga men o'ylaymanki, xudo xolasa mana mashq etgan futbolchilaringiz ikkinchi taym tushib yordam bersadi, balki kimlardir ham. To'g'rirog'ini aytsam, o'sha Falastin jamoasini ko'zidan kechirib, o'shanga kerakli o'yinchilarni tushirishga bugun harakat qildik. Balkim muxlislarimizda qaysidir ham boshqa o'yinchilarni kutishgandir balkin. Lekin bizni hammamizga kelishilgan holatda o'sha jamoa yutishini xohlayapmiz. Kimdir ham o'ynashi yo kimdir ham harakat qilishi emas. Bu yerda eng g'alabangiz hozir aytgandek o'sha to'siqdan o'tib olishimiz kerak, psixologik va dalshi nima desam ekan, keyin davom etish kerak hayotda. O'shaning uchun bugungi tushgan o'yinchilar o'sha siz aytganingizdek qaysidir ham o'yinchilarimizni misol uchun bugungi kunga tayyor, kimgadir ham misol uchun dam berishga, kimgadir ham yana o'ynashga harakat qildi, kimdadir ham kichkina jarohatlari bor. Hammanglarga rahmat. Rahmat aziz. Qadrli futbol sevar do'stlar, mana o'zingiz eshitdingiz, asosiysi bugungi uchrashuvda g'alaba, chunki o'sha birinchi turdagi, o'sha birinchi uchrashuvdagi mag'lubiyat alamini ham olishimiz kerak va bugun biz hech qanaqasiga ochko yo'qotishimizga haqqimiz yo'q. Haqiqatan ham qadrli futbol ishqibozlari, bugungi uchrashuvda terma jamoamiz qanday qilib bo'lmasin g'alaba qozonishi kerak. Musobaqa jadvali ham buni taqozo etadi. Baxtiyorki tarkiblar ham e'lon qilindi. Bu vaqtda sal kiroq boyagi savolimni davomi, ya'ni sizning fikringizni bilmoqchi edim. Rustam Ashurmatov ham yoki kerak bo'lsa Farruh Sayfiyev ham oldingi jahon chempionati saralashlarida ishtirok etmagan yoki Aliboyevni aytishimiz mumkin himoyada hali ancha yosh. Baribir bunaqa katta o'yinlarga, Osiyoning katta jamoalariga qarshi bahslarga bu futbolchilar unchalik tayyor bo'lmaganligi so'nggi daqiqalarda pand berdimi? Futbolchi sifatida baribir sizning fikringiz bu borada muhim. Hozir siz aytaylik Hamdamov, Shomurodov va himoyachilar tenglashtiryapsiz. Baribir yarim himoyachi va hujumchilarda nisbatan bosim kamroq bo'ladi. Nimaga? Chunki himoyachining bittagina xatosi jamoa uchun qimmatga tushishi mumkin. Yarim himoyachi yoki bo'lmasam hujumchi xato qilsa yoki gol ura olmasa yoki kopta yo'qotsa, uni orqasida uni xatosini to'g'irlaydigan himoyachi bo'ladi, darvozabon bo'ladi. Shu sababli himoyachida bosim nisbatan kuchliroq bo'ladi. Men o'ylaymanki, mana o'yindan o'yinga futbolchilar, shu yosh futbolchilarimiz ham mahoratlari oshib boradi va bunday xatolarni boshqa takrorlashmaydi. Aytib o'tgandek, muxlislarimizni ishonchini qozonib borishadi. Himoyaga o'zgarishlarga keladigan bo'lsak, o'tgan o'yinda Odil Ahmedovning, endi har bir murabbiyning o'z futbolga qarashi bo'ladi. Mana Az Haydarov aytib o'tgandek, har bir o'yinga birinchi taym, ikkinchi taymga taktika qarab chiqishadi, o'yinchilarga ko'rsatma berib chiqishadi. Lekin shu o'yinda oxirida aytib o'tilgandek xatolar bo'ldi. Endi bu yerda balkim o'yin oxirida biz Saudiya Arabistoniga to'p nazoratini berib qo'ydik. Aytaylik, Odil Ahmedov o'sha oxirgi daqiqalarda himoyada emas, balkim yarim himoyada ko'proq yordami tegishi mumkin edi. Chunki yarim himoyamizda to'pni o'zida saqlay oladigan, o'yin tempini pasaytira oladigan futbolchi bizda yetishmadi. Aytaylik, o'yinni tempini tushirish uchun yotib olib vaqt cho'zish emas, to'p nazorati, to'pni o'zida ushlab turish, kombinatsion futbol orqali o'yin tempini tushirishimiz mumkin edi, vaqtdan yutishimiz mumkin edi. Shu narsa bizga yetishmadi deb o'ylayman va bu bizga o'yin oxirida qimmatga tushdi. Mana bugun Odil o'z pozitsiyasida chiqyapti. Men o'ylaymanki, bu terma jamoamiz uchun ijobiy holat, chunki Odil oxirgi, mana Odil ham bir xil tanqidlarga uchraydi, oxirgi o'yinlari bilan O'zbekiston terma jamoasi uchun jonni berib o'ynashini, hali ham O'zbekiston terma jamoasining yetakchi futbolchiligini, vatanparvar futbolchiligini o'zini o'yinlari bilan, xoh himoyada bo'lsin, xoh yarim himoyada bo'lsin, isbotladi. Shu sababli men o'ylaymanki,
og'ir paytda muxlislarimiz, futbolchilarimizni qo'llab-quvvatlashadi. Baxtiyor aka, albatta bilasizmi, tanqid qilayotgan futbol ishqibozlari ham terma jamoamizni yaxshi ko'rganidan, o'sha futbolchilarga qaysidir ma'noda qaysidir uchrashuvdagi mag'lubiyatni bu shunchaki jamoamizni yomon ko'rgani uchun emas, natija muhimligidan kelib chiqib tanqid qilishadi. Aslida biz jahon chempionati musobaqalari saralash doirasidagi uchrashuvlarni o'sha keng jamoatchilik juda katta o'yinlar sifatida qabul qiladi va muhimligini muxlislar yaxshi biladi. Shuning uchun o'ylaymizki, bugungi o'yinga ham munosabat unchalik past bo'lmaydi. To'g'ri, Saudiyadagi emas, Falastin bu terma jamoani Osiyo darajasidagi o'rni Saudiyaga nisbatan anchagina past. Lekin stadion atrofida atmosfera bir necha soat oldin qanday edi? Muxlislar bu o'yinda nima kutyapti? Bu vaqtda hozir hamkasbimiz Zohiriddin Qilichovning lavhasi bor. Keling, tomosha qilamiz, keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Bugun 19-noyabr, ya'ni futbol kuni, katta futbol kuni. O'zbekiston milliy terma jamoasi Jahon chempionati 2022 saralashi Osiyo qit'asi 2-chi bosqich D guruhi 6-chi turi doirasida falastinlik futbolchilarga qarshi bahs olib boradi. Uchrashuv Toshkent shahrida joylashgan Paxtakor markaziy stadionida bo'lib o'tadi. Mazkur uchrashuv boshlanishiga hali bir oz vaqt bor. Biz esa stadion atrofidagi muhitni, shuningdek futbol muxlislarimizning bevosita O'zbekiston milliy terma jamoasi haqidagi fikrlarini sizlarga yetkazishni maqsad qilganmiz. Demak, biz boshladik. O'zbekiston va Falastin terma jamoalari o'rtasidagi bahsni tomosha qilish uchun asta-sekin Paxtakor markaziy stadionga muxlislar kela boshladi. Biz esa ularning biri bilan suhbatlashishga harakat qilib ko'ramiz. Assalomu alaykum. Qayerdan keldingiz? Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanidan keldim. Mana shu o'yinni tomosha qilgani. Ismim Hoshim Pizzat. Xudo xolisi shu terma jamoamiz yutadi degan umiddamiz, omad tilab qolamiz. Men Obulov Xudoybergan, Qoraqalpog'iston Respublikasi 4-kil shahridan keldim. Umuman O'zbekiston va Saudiya Arabistoni terma jamoalari o'rtasidagi o'yinni ko'rdingizmi? Qanday fikrdasiz? Ko'rdim, ha, yomon emas. Endi bo'lib turadi. Hech kim ayblab bo'lmaydi yerda-da. Endi bu omad. Bu futbolu bu. Oldinda O'zbekiston va Falastin terma jamoalari o'rtasidagi bahs kutmoqda bizni. Mazkur uchrashuvdan qanday natija kutyapsiz? Ha, bunda xudo xolasa omad biz tarafdayu, u yoqda suniy o'yinda o'ynadi-yu, nimada? Plashatkada. Suniy maydonda. Ha, maydonda. A, bu yer endi o'zimiz nimayu? Qanday hisob kutyapsiz? Endi qani bo'lsa 5-0 bo'lsa. 5-0 bo'lsa yaxshi bo'lardi. Qaysi futbolchilarimizdan gol kutyapsiz? Endi Eldor Shamuradovdan, Jaloliddin Masharipdan, Odil Ahmedovdan. Vadim Abramov qo'l ostida O'zbekiston milliy terma jamoasi jahon chempionatiga chiqa oladimi? Nasib qilsa chiqadi. Chiqadi. Bolalarda bor. Nima bu talant ham bor, o'yin ham bor, yomon emas bor. Men Qo'qon shahridan Ibrohim Ro'shan bo'laman. Ko'rdi, shu stadionga kelib ko'rdi. Yana Odil xudo xolasa. G'alabadan umidvor bo'lib keldi. Umuman O'zbekiston va Saudiya Arabistoni o'rtasidagi bahs haqida nima deya olasiz? Nima yetishmadi g'alaba uchun? Nima deymiz endi? Faqat omad yetishmadi, shikoyat deyman. Vallar harakat qilishdi, o'ynashdi. Omadda endi bilmasam. Bugun O'zbekiston va Falastin terma jamoalari o'zaro bahs olib borishadi. Safarda yutqazib qo'ygandik. Bu safar qanday natija kutyapsiz? Xudo xolasa tushadigan umiddamiz aka. Faqat g'alaba uchun tushadi. Futbolchilarimiz xudo xolasi yuzimizni yora qilishadi, vatanimizni. Qaysi futbolchilarimizdan gol kutyapsiz? Iloji bo'lsa hammalardan. Eldor Shomurodovdan kutyapsiz aka. Iloji bo'lsa dubl. Shu yoshlarimizdan yana. Vadim Abramov qo'l ostida terma jamoamiz jahon chempionatiga chiqa olarmikan? Xudo xolasa chiqishadi aka. Chiqadi, umid qilamiz. Men Ahmedov Sadullo Hamidullayevich bo'laman. Toshkentning Paxtakor jamoasi ashaddiy muxlislardan biriman va vatanimiz jamoasi O'zbekiston jamoasiga ham pastayanda doimo muxlislik qilib yuraman. O'zbekistonlik millionlab muxlislar bilishadi. Shundoq qo'lda turgan g'alabani bizga berib qo'ydik. Endi bu juda ham alamli va albatta nima bo'lgan taqdirda ham biza milliy terma jamoamiz o'shali O'zbekiston fuqarosiman degan yuragida bir ozgina g'ururi bor muxlislar oxirgacha qo'llab-quvvatlaymiz. O'zi Falastinda ham bizani bir birinchi mag'lubiyatdan so'ng Falastinda juda ham bizani futbolchilar ham hozir hammasi Falastinga nima bo'lishidan
qat'iy nazar orqada shuncha million 30 millionni oshib fuqarolar turibdi. Bugun xudo xolasa futbolchilarimiz juda chiroyli o'ynab Falastinga 3-0 hisobida xudo xolasa g'alaba qozonadi degan umiddaman. Shaxsan o'zim ko'p muxlislar ham shunaqa desa kerak. Assalomu alaykum. Men Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidanman. Shu O'zbekiston terma jamoasini bugun qo'llab-quvvatlash uchun cho'ralarim bilan tashrif buyurdik Baxtiyor stadioniga. Bo'lib turadi endi mag'lubiyat. Endi bugun xudo xolasa g'alabaga erishsa birgalashib bayram qilib chiqib ketamiz. Baribir 4-2, yo'q 4-0 bo'lganda yaxshi bo'lardi. Salimov Shuhratman. Ismim. Tadbirkorman. O'zbekiston o'yiniga kelyapmiz nevaralarni. Bolalarim bilan xudo xolsa yaxshi g'alabani kutib qolamiz. Endi kutilmagan gollar bo'ldi. Bir logistik anaqa bo'lmadi endi. Omad sal yuz o'girdi. Bu safar xudo xolasa yaxshi g'alaba qozonamiz deb o'ylayman. Qaysi futbolchilarimiz terma jamoada hozir yaxshiroq harakat qilishmoqda? Albatta Eldor Shomurodov, Odil Ahmedov, Jaloliddin Masharipov. Shular. Keling taxmin qilib ko'ramiz. Bugun O'zbekiston terma jamoasi qanday hisobda g'alaba qozonadi? 3-0 deb o'ylayapmiz. 3-0 deb keldik. Qaysi futbolchilarimizdan gol kutyapsiz? Albatta Shomurodov. Eldor Shomurodov. Keling nabiralaringizdan ham o'yin haqida so'rasak. O'zbekiston terma jamoasiga muxlislik qilasizmi? Ha, qilaman. Bugungi uchrashuvdan qanday natija kutyapsiz? O'zbekiston g'alaba qozonadimi? Ha, qozonadi. Qaysi futbolchilarni bilasiz? Odil Ahmedov. Sizchi? Odil Ahmedov. Olg'a O'zbekiston deng. Olg'a O'zbekiston. Olg'a O'zbekiston. O'zbekiston va Falastin terma jamoalari o'rtasidagi bahs boshlanishiga bir oz qolmoqda. O'yindan oldin Paxtakor stadioni atrofida mana shunday muhit hukmronlik qilmoqda. O'ylaymizki, muxlislarimiz aytib o'tishganidek, yakunda O'zbekiston terma jamoasi g'alaba qozonib, O'zbekiston xalqini, muxlislarini xursand qila oladi. Qadri futbol ishqibozlari mana o'zingiz kuzatdingiz, mamlakatimizning turli hududlaridan futbol ishqibozlari Toshkentga yetib kelgan va bugungi muhim bahsda terma jamoamizni qo'llab-quvvatlab borishga tayyor. Hozir esa deyarli stadion yarimni oshganligini aytishimiz mumkin. Bugun taxminan 15 mingdan ortiqroq futbol ishqibozlari terma jamoamizni stadiondan qo'llab-quvvatlab boradi. Qolaversa telekanalimiz orqali uchrashuvni jonli efirda millionlab futbol ishqibozlari kuzatib borishadi. Baxtiyor aka, muxlislar borasida muxlislarimizga qo'yil qolmasdan ilojimiz yo'q. Har bir jamoaning mag'lubiyatdan keyin kuyinishadi, achinishadi, jahllari chiqadi. Lekin yana keyingi o'yinga ishonch bilan, umid bilan, yaxshi niyatlar bilan duolar qilib kelishadi. Shu sababli men futbolchilar nomidan muxlislarimizga minnatdorchilik bildirgan bo'lardim va men o'ylaymanki, ularning bir necha yillik orzusini shu yilgi saralash o'yinlarida amalga oshira olishadi va ularni ishonchini qozonishadi. Yana bir xursand qilgan jihati mana hozir O'zbekiston futboli uchun og'ir bo'lgan vaziyatda Maksim Shatskiy chiqdi, sportchilarimiz Shoki mana chiqdi, Nuriddinov chiqdi, Humo xokkey jamoasi xokkeychisi Tatalin nima gapirdi, qo'llab-quvvatlab terma jamoamizni hamma qo'llab-quvvatlayapti va og'ir vaziyatda hamma birlashyapti. O'zbekiston xalqi har doim aql bo'lgan, ishonuvchan bo'lgan, bir futbolchilarni yaxshi ko'rgan, sevgan. Shu sababli muxlislarga, hamma terma jamoani qo'llab-quvvatlagan turganlarga rahmat degan bo'lardim va bugungi o'yinda omad tilagan bo'lardim. Muxlislar ishonchini qozonish uchun kuch-quvvat tilagan bo'lardim. Baxtiyor aka, albatta mana shunday fikrlarni bildirishda to'lqinlanib gapiryapsiz. Bilasizmi, qadriy futbol ishqibozlari, O'zbekiston milliy terma jamoasida 55 ta uchrashuvda ishtirok etgan, bu kabi jahon chempionati saralash o'yinlarida finalga teng bahslarda adashmasam, baxtiyor aka, siz 2 marta jahon chempionati saralash musobaqalarida ishtirok etgansiz. O'sha oxirgi bosqichda Osiyoning katta jamoalariga qarshi maydonga tushgan futbolchining hozirgi fikrlari menimcha sizga dalda bo'ldi. Siz yanada jo'shqinroq terma jamoamizni qo'llab-quvvatlaysiz. Baxtiyor aka, endi tarkibga e'tibor qaratadigan bo'lsak, oldingi uchrashuv bilan solishtirganda ikkitagina o'zgarish. Demak, darvozabon Eldorbek Suyunov, himoyada o'ng tarafda Hojakbar Alijonov, chap tarafda, demak, Alik Zatiyev, Farruh Sayfiyevni almashtirdi. Himoya markaziga Rustam Ashurmatov bilan birgalikda Islom To'xtaxo'jayev javob beradigan bo'ldi. Otabek Shukurov zaxiraga olindi. Odil Ahmedov yetakchi tayanch zonasida o'yinni boshqaradigan futbolchi sifatida qatnashadi bu bahsda. Ikrom Aliboyev biroz oldinroqda to'p surishi ma'lum. Endi Aliboyev baribir tayanch zonasida o'ynaydi. Sanjar Qodirqulovda biroz o'sha erkinroq ijodkor futbolchi sifatida hujum ortida o'ynashi pozitsiyasiga joylashtirildi. Qanotlarda Jaloliddin Masharipov hamda Doston Hamdamov va hujumda terma jamoamizning bugungi kundagi yetakchisi Eldor Shomurodov. Tarkib haqida.
tarkib men o'ylaymanki bugungi o'yinga jamoamiz mana a'zo aytib o'tdi ruhan o'raga tushib qolgandi. Vadim Karlin juda ham mahoratli murabbiylardan biri deb bilaman va bu ruhiy holatdan olib chiqib keta olgan va aytib o'tilgandek ayrim futbolchilarim jarohat bor. Men bilaman Igor Kremets shamollab qolganligi sababli bugungi o'yinda qatnashmaydi. Va Falastin terma jamoasini bizning terma jamoamiz murabbiylashtab o'rganib chiqishgan va shunga qarab tarkib tanlangan deb o'ylayman. Menimcha Odil Ahmedovning oldinga surilishi men murabbiy sifatida ijobiy holat deb hisoblayman, chunki Islom To'xtaxo'jayev va Rustam bir-birini tushunib himoyada o'ynasa, oldinda Odil Ahmedov o'yin tizginini o'z qo'lida ushlab turib, yetakchiligini ko'rsatish uchun imkoniyat yarim himoyada ko'proq bo'ladi. Hozir biz chetdan turib tarkibni to'g'ri yoki noto'g'riligini aytishimiz qiyin, chunki murabbiylar shtabi juda ham kim qaysi holatdaligini, kim o'yinga 100% tayyorligini yaxshi bilishadi. Zateyev va Sayfiyevlarni tenglashtiradigan bo'lsak, ular ham bir xil saviyadagi futbolchilar. Zateyev ham, Sayfiyev ham juda ham ko'plab hujumlarda ishtirok etishadi va men o'ylaymanki, bu o'zgarish jamoamiz o'yiniga katta ta'sir qilmaydi. Shu o'rinda birozdan keyin Baxtiyor aka, uchrashuv boshlanadi. Endi juda ham ko'p gapirish mumkin. Aslida hamma narsani maydondagi kurash hal etadi. Endi Falastinga qarshi uchrashuvda raqib haqida bo'ya dastur boshida biroz suhbatlashdik. Hozir bizda bir lafa bor. Yaman terma jamoasiga qarshi Falastin yutqazib qo'ydi. Aslida Saudiya bilan uyda 0-0 o'ynadi, O'zbekistonni mag'lub etdi. Safarda Singapurga boy bergandi. Endi ko'pchilik Singapur terma jamoasini Falastindan kuchliroq ekanligini aytgandi. Yaman esa ko'pchilik uchun faqat Saudiyaga qarshi o'yinni hisobga olmaganda ochkolashuvchi vazifasini o'tab berayotgandi. O'sha Yamanga bo'lajak raqibimiz, bugungi raqibimiz mag'lub bo'ldi va ana shu uchrashuvda jamoa asosiy futbolchisi Ismoil Abu Vardi qizil kartochka oldi. Ana shu futbolchi bugun ishtirok eta olmaydi. Umuman ko'rdingizmi Yamanga qarshi uchrashuvni Falastin ishtirokida? Qisman ko'rdim. Futbol tushunisi bilan ham qiziq. Chunki mana kuchli O'zbekiston terma jamoasi bilan g'alaba qozongan, Saudiya kuchli Saudiya Arabistonidan ochko tortib olgan jamoa Yamanga yutqazyapti. Futbolda oldindan bashorat qilish juda ham qiyin masala. Futbolda kutilmagan holatlar, kutilmagan faktorlar rol o'ynashi mumkin. Aytaylik, Yaman bilan bo'lgan o'yinda boshdan ko'rdim, qizil kartochka olmagan paytda ham Yaman terma jamoasi o'yinni nazorat qilishga harakat qildi va bu o'yinda haqqoniy g'alabaga erishdi. Shu sababli bo'lgan o'yinlarda aytaylik, Falastin bilan oson o'yin bo'ladi yoki Saudiya bilan qiyin bo'ladi deyish qiyin. Misol uchun Saudiya mehmonda Singapur bilan ham Falastin bilan ham g'alabaga erisha olmagandi. Afsuski, bizning jamoa bilan bo'lgan o'yinda g'alabaga erishdi. Shu sababli bu yerda bitta aniq fikr bildirish juda ham qiyin. Va bu mamlakat terma jamoasi safida bilasizmi, o'sha hujum chizig'ida birinchi Falastinda kechgan uchrashuvda terma jamoamiz darvozasiga 60-chi daqiqada gol kiritildi. Ungacha o'yin tempi deyarli bir xil edi. Biz ham yomon harakat qilmadik, faqat taktika himoyaviy uslubda o'sha oddiy Falastinga qarshi ham biroz orqada o'ynab vaziyatlarni kutishga to'g'ri kelgandi. Ana shu uchrashuvda Obay Dabbah gol urib ketdi, raqib jamoasi futbolchisi va keyingi o'yinlarda ham Singapurga qarshi o'yinda ham gol kiritdi. Endi siz faoliyatingizda himoyachi bo'lgansiz. Alohida bo'ya aytib o'tdingiz, xavfli hujumchi deb. Quva chempionatida o'ynaydi. Bu hujumchi haqida, uning imkoniyatlari haqida nima deysiz? Juda ham jismonan baquvvat hujumchi. Bizning himoyachilarimizga oson bo'lmaydi, chunki Islom To'xtaxo'jayev ham, Rustam Ashurmatov ham Gavda tomonidan, jismonan tomonidan u hujumchidan balandroq, bo'ydorroq emas. Shu sababli bu yerda birinchi o'ringa ikki markaziy himoyachimizning bir-birlarini qanday tozalab turishadi, bir-birlariga qanday yordam berib turishadi va o'yin davomida bir-birlariga qanday ko'rsatmalar berib turishadi, shunisiga ham bog'liq bo'ladi. Men o'ylaymanki, himoyachilarimiz bugungi o'yinda bu hujumchiga imkoniyat qoldirishmaydi. Ko'proq biz hujum qilishimiz kerak, gollar kiritishimiz kerak. Lekin qarshi hujumlardan biz albatta ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bu hujumchiga qarshi o'yinda men himoyachilarimizga ham omad tilab qolgan bo'lardim va xatolarsiz, ishonchli o'yin namoyish qilishlarini tilab qo'ygan bo'lardim.
Ahmad Baxtiyor aka, bilasizmi qadrli futbol ishqibozlari, ha, oldinda bizni juda ham muhim uchrashuv kutyapti. Bu bahs qanday natija bilan tugashi turnir jadvaliga jiddiy ta'sir qiladi. Bahorgacha terma jamoamiz Falastinni mag'lub etsa, musobaqa jadvalida peshqadamga aylanib oladi, chunki bu turda Saudiya dam oladi. Guruhimizdagi ikkinchi uchrashuvda esa Yaman hamda Singapur terma jamoalari o'zaro uchrashadi. O'ylaymizki, Baxtiyor aka, uchrashuv terma jamoamizning katta ustunligida o'tadi. Bunga bemalol faktorlarni ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Terma jamoamizda barcha ustunlik mavjud. O'ylaymanki, asosiysi yigitlar bundan unumli foydalangan holda barchamizni chiroyli gollarga boy yirik g'alaba bilan xursand etadi va siz bilan o'yinni studiyada kuzatib boramiz va uchrashuvdan keyin ham terma jamoamizni nasib etsa g'alabali onlarni birgalikda muhokama qilamiz degan umiddamiz. Allohim, Allohim aytganingiz kelsin. Demak, qadri futbol ishqibozlari barchangizni uchrashuvni jonli efirda kuzatishga taklif etib qolamiz.